Bo'ldi, bo'ldi. Qalay? Nima bu ahvol? Kampirlarga o'xshab kiyinib olganmisan? Bor, alishtirib chiq. Kir, tez tez qimilla. Ya, assalomu alaykum, qo'shni, tuzukmisiz? Assalomu alaykum, yaxshi. Charchamadinglarmi? Kechga chiqaylik, iftorlik qilamiz. Salom ayting. Ulug'bek aka, bugun iftorga osh заказ qilaylik. Qo'ling singan yokida kasalmisan? Yur uyga. Shunaqa ona. Yaxshi keldinglarmi? Hozir ovqatim ham tayyor bo'lib qoldi. Tez tez qimilla. Bor. Men sizga aytgandim, mana shu qizga uylanmay deb. Shunda ham majburladingiz. Voy, mani shirin qizim, asalim. Qalay bo'ldi maktabinglar? Yaxshimi? Shu katta bo'lib qolganingni qara. Shu oynam bitta o'g'il tug'ib beraman deblar. Feruz! Qanisan ey? Ishga ketyapmi? Nima qilib ketayotgan bo'lsangiz, boring, ketolmaysizmi ishga? Tushunmadim. Yaxshi, boring. Bekorga kattalar yetishmagan. Nimani eksang, o'shani olasan.